Diqqat aholiga ogohlantirish. Bugun O'zbekistonda qor yog'ishi kutilmoqda. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like tugmasini bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'ldingiz. Bugun O'zbekistonda shamol kuchayishi, qum bo'ronlar bo'lishi, havo harorati 23 darajaga tushishi mumkin. Bugun Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Farg'ona vodiysi viloyatlarida yomg'ir yog'ishi, baland tog'larda yomg'ir qorga aylanishi mumkin. O'zgidromet barchani ogohlantirdi.